tirikchilik qursin. 6 oyga deb kelib, ba'zan 1 yil, ba'zan 2 yil qolib ketaman. Butunlay qolib, Rossiya fuqarosi bo'lib ketgan qishloqdoshlarim ham oz emas. Bir safar qishloqqa borganimda otam yanada qarib qolganini ko'raman. Bir borganimda ayolimning sochiga oq oralaganini ko'raman. Yana bir borganimda oldingi safar ko'rgan insonlarimni qaytib ko'ra olmayman. Eng yomoni, bolalarimiz bizni ko'rmay, didorimizga to'ymay katta bo'lishyapti. Kichkinalari borganimizda tanimay qolishlari boshqalarga kulgili, mening esa dilimni kemiradi. Mana yana bir yil Moskvada qolib ketdim. O'tgan safar 2 yil ishlab, keyin qishloqqa qaytganimda kelishimda 6 oylik chaqaloq bo'lgan kichkina qizcham, salkam 3 yoshga yetgan, burro-burro gapiradigan, tili shirin qizcha bo'libdi. Haligacha uning meni tanimay qolganini goh kulib, goh o'zimdan ranjib eslayman. Yarim kechasi uyga kirib bordim. Kelishimni kutib-kutib uxlab qolgan o'g'lim va katta qizlarim eshikdan kirishim bilan uyqudan tura solib bo'ynimga osilishdi. Ko'zlarida yosh bilan diydorlashdik axir. Axir 2 yildan ortiq ko'rishmagandik-da. Dadam qachon keladi deya kutib-kutib uxlab qolgan kichkina qizimni ham uyg'otdik. Dada keldi, tur deya opasi turtkilab uyg'otgach, joyidan irg'ib turgan qizcham dadalar chor tarafga alanglaydi-yu, yonidagi meni ko'rmaydi. Axir qizcham dadasi men ekanligimni qaydan bilsin? Faqat rasmimni ko'rgan va telefonda ovozimni eshitgan bo'lsa. Kel qizim, menman dadang dedim-u, uni quchoqimga oldim. Avval begonasirab qarab turdi. Keyin baqirib yig'lab yubordi. Tipirchilab qo'limdan chiqib, ayasiga osildi. Qo'li bilan meni ko'rsatib, ketsin bu odam deya baqirib yig'lay boshladi. Xullas berilgan sovg'alar, o'yinchoqlar, shirinliklar bilan ham dada deya tan olinmadim. Ko'zi menga tushsa, tamom, yig'laydi, ket deydi. Opalari va akasi dam badam meni quchib, o'zimning dadam deya erkalansa, bu begona odamga buncha osilishmasa deganday ularga hayron-hayron qaraydi. Oradan 3-4 kun o'tdi. Hali hamon mening dada ekanligimni tan olmadi. Mening shu hovlida yurishimga o'rganmadi. Nuqul menga begonasirab qaraydi. Dada deb tasavvur qilib yurgan odami bu sochlariga oq tushgan kap-katta odam bo'lib chiqishiga ko'na olmayapti. Erkalay, o'ynatay deyman. Yaxshi gapiraman, ammo yoniga yaqin borsam dod solib ket deb yig'laydi. Bir hafta o'tgach, qizim endi-endi asta-sekin mening hech qayerga ketmasligimga, men shu uyning egasi, ularning dadasi ekanligimga ko'na boshladi. Ammo hali ham meni dada demas, biror nima so'ramoqchi bo'lsa, ey derdi. Meni senlab gapirardi. Hovlimizdagi bodom soyasida o'tiribmiz. Akasi va opasi yonimda. Akasi yerga tushgan bodom donachalaridan olib bir qo'liga yashiradi. Keyin menga qo'llarini tutib, dada, topingchi qaysi qo'limda deydi. Bilsam-da, tay topa olmayman. Xafa olmadingiz, bu qo'limda edi deya xursand bo'lib sakraydi o'g'lim. Keyin opasi shunday qiladi. Uning ham yashirganini topa olmayman. U ham shodon qiyqiradi. Akasi va opasining bu saqlanishlarini kichik qizim sal narida havas bilan kuzatib turibdi. Ammo yaqin kelmaydi. Xurpayib turaveradi. O'yin roza qiziganini ko'rib, sekin-asta bizlarga yaqin keldi. O'g'lim yana qo'liga bodom yashirib, dada dada, endi topingchi qaysi qo'limda dedi. Mana bu o'ng qo'lingda deya topib oldim. Nihoyat kichkina qizim ham bitta bodom donachasini qo'liga oldi. Har bir harakatini ko'zimning osti bilan kuzatib turibman. Bodomni qo'liga yashirdi-da, sekin menga yaqinlashdi. Ataylab boshqa tarafga qarab turdim. Ey, qaysi qo'limda topchi? Biram tili shirin. Erkalab bag'rimga bosgim kelyapti-yu, ammo eshitmagan kishi bo'lib teskari qarab turaverdim. Ey, qaysi qo'limda deyapman senga, deya chatchi qo'lchalarini yuzimga yaqin olib keldi.
Yana qaramayman. 8 yoshli opasi qo'lini tutib, "Dada, dada, qaysi qo'limda toping-chi?" deydi. "Mana bu qo'lingda," deya unga darrov javob beraman va sochini silab, peshonasidan o'pib uni erkalayman. "Asal qizim, o'zimning qizim. O'g'limni ham erkalayman, o'zimning o'g'lim," deb maqtayman. Kichkina qizimga atay qaramayman. "Qani nima qilar ekan?" "Ey, qaysi qo'limda, qara, ey." Akasiga va opasiga javob berayapman-u, unga qaramayapman. Yonimga yaqinroq kelib, mushtchalarini sal qolsa ko'zimga tegadigan qilib tutib, balantroq gapirdi. "Ey, ey dada, qaysi qo'limda, ey dada?" Shartta burilib ikki qo'limni barobar ishladim. "Mana shu qo'lingda." U mening nihoyat unga ham e'tibor qilganimdan xursand bo'lib, qiyqirib kula boshladi. Mahkam quchib dedim. "Mening kichkina malikam, dadajon de, dadajon," deb ayt. Janji qo'lchalari bilan bo'ynimdan quchib, "Dadajon," dedi. "Dadajon, sizni yaxshi ko'raman," deb ayt. "Dadajon, seni yaxshi ko'raman." "Eh, o'xshamadi-ku qizim," dedim yolg'ondan araz bilan. "Sizni yaxshi ko'raman," deb ayt. "Dadajon, sizni yaxshi ko'raman. Meni sog'indingmi?" "Ha, sog'indim." "Qaysi ko'zlaring bilan?" Barmoqchalari bilan avval o'ng, keyin chap ko'zlarini ko'rsatdi. "Mana shunisi bilan, keyin bunisi bilan." Avval unisidan, keyin bunisidan o'paman. Keyin yuzlaridan, keyin sochlaridan. Mana shunday qilib kichkina malikam bilan kelishib oldik. Oradan 3-4 kun o'tib, menga shunaqa o'rgandiki, mendan bir qadam ham ayrilmaydigan, meni akasi va opalardan qizg'anadigan ham bo'ldi. Men ham uning bu sadoqatini erkalashlarim bilan taqdirlayman. O'zimning kichkina malikam. Opalari "biz kichkina malikamiz" deyishsa, ular bilan urushib ketishiga oz qoladi. "Yo'q, menman malika. Dadajonim meni malikam" deyapti. Biror joyga ketib kech qolsam, uxlamasdan kutib o'tiradigan bo'ldi. Tushlikda yoki kechki ovqat vaqtida uyda bo'lmasam, ayasi yoki katta opasi bilan tortishib, dadamga deya alohida bir kosada ovqat oldirib qo'yadigan bo'ldi. Menga shunchalik kuchli mehr qo'ydiki, na akasi, na opalari menga bunchalik erkalik qilishmagandi. Hozir mening kichkina malikam raqsga tushib beradi. Shunday deyman-u, telefonimning tasvirga olish tugmasini bosaman. Akasi televizorning musiqiy kanaliga qo'yadi. Qo'shiq yangrayotgan bo'ladi, ammo mening jajji malikamga televizordagi eng zo'r hit qo'shiqlar ham yoqmaydi. Har qanday mashhur hofizning ovozidan ham unga dadajonining do'rillagan ovozi yaxshi. Televizorni o'chiradi. "O'zingiz aytsangiz o'ynayman." Hech qanday musiqasiz qarsak chalib o'zim bilgan yagona ashyolarni boshlayman. "La la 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 ichki." Ana shunda ko'ring haqiqiy raqs qanday bo'lishini. Bizning kichkina malika berilib raqsga tushadi. Dadamga yoqsin deb bor hunarini ishga soladi. Mening esa ko'nglimdan boshqa gaplar o'tadi. Qani endi iloji bo'lsa-yu, doim farzandlarimiz yonida bo'lsak. Tumanda topilmasa, viloyat markazida bo'lsa ham yaxshiroq. Muhim ishlaydigan ish bo'lsa-yu, kechqurunlari malikamni raqsga tushirib, farzandlarimiz bilan har kuni birga bo'lsak. Afsuski imkoniyatlarimiz xohishimizga mos emas. Diplom olish u yoqda tursin, maktabni bitirib oq, bo'ynimizga rusxol tashvishi tushgan. "Ostonaga yetar bo'ying, sanamjon, bir kun bo'lar sening to'ying, sanamjon." Kichkina malikam charx urib raqsga tushadi. Men esa ertaga ketishim kerakligini, kichkina malikamni qanday qilib tashlab ketishimni o'ylayman. Kuni bo'yi ortimdan ergashadigan, hatto kechalari bo'ynimdan mahkam quchoqlab yotadigan qizcham mensiz nima qilishini o'ylayman. Nachora, ro'zg'or tirikchilik, sheriklar Toshkentdan ish topishibdi. Kichkina malikam bilan xayrlashish oson bo'lmasligini bilganim uchun u uyg'onmasidan jo'nab ketdim. Kutganimdek bo'ldi. Meni yo'qotib qo'ygan qizim ayasini ham, akasi va opalarini ham qiynab yuboribdi. Nuqul meni so'rab yig'lar emish. Ovqat mahallari bir kosa ovqatni qoldirib qo'yib, o'zi ham yemay, dadajonim kelsa birga yeymiz deb o'tirarmish. Yaxshi yam endiki telefonlarning imkoniyati katta.
uydagilar bilan ko'rishib gaplashadigan bo'ldik. Malikamni chaqiringlar dedim. Telefonda ayasi ko'rinishi bilan qani mening kichkina malikam. Telefonda meni ko'rgan qizim yig'lab yubordi. Dadajon, qayerdasiz? Dadajon, qayerdasiz? Qachon kelasiz? Nima bo'ldi kichkina malikam? Meni sog'indingmi? Judayam, judayam sog'indim, qilladi qizim. Qaysi ko'zing bilan? Bunisi bilan ham, bunisi bilan ham, dedi yoshli ko'zlarini ko'rsatib. Chiday olmadim, tong saharda turib Samarqandga jo'nadim. Kichkina malikamning xursandchiligini ko'rsangiz edi. O'zi nimani yaxshi ko'rsa, menga ilinadi. Hatto latta buttadan o'zi yasab olgan qo'g'irchoqini ham menga beradi. Opalarimga berib qo'ymang yana, xo'pmi? Bu ikkimizniki. Toshkentda ishlagan vaqtimda har hafta uyiga borib turdim. Yangi yil bayramini ham birga o'tkazdik. Ammo 4 kun o'tib yana musofirlik turbasini yelkamga ildim, Moskvaga uchdim. Uydagilar bilan har kuni kechqurun imolashib turamiz. Har holda ko'rishganday bo'lamiz. Kichkina malikam meni telefonda ko'rganimdan bir kunlik voqealarning hisobini bera boshlaydi. Uylarning mishig'i tug'di. 4-3tasi ola, bittasi qora. Qorasini senga beraman, dedi. Opam ikkimizning qo'g'irchog'imizni yashirib qo'ydi. Dada, dada, deb yig'lashni bas qilsang, beraman, deydi. Ayting, bersin, mana yig'lamayapman-ku. Qani opangga berchi, deyman. Boshqalar bilan ham gaplashishga bahona topilgandek xursand bo'lib, bar-bir telefonni opalarining qo'lidan tortib oladi. Dada, sizga o'ynab beraman, deydi. Raqsga shaylanib, qo'shiq ayting. Obbo, deyman-u, bari-bir qo'shig'imni boshlayman. Lalay-lalay chiki. Navruz arafasida qo'shnilar sumalak qilishibdi. Mening jajji malikam, dadam kelsa yeydi deb oldirib qo'ygan bir kura-tura achib ketgan, undan yashirib zo'rg'a tashlab yuborishibdi. Dadamning sumalagi qani deb bir hafta janjal qilibdi. Haligacha uyda biror tansiq taom qilishsa, menga deb olib qo'yar ekan. Hovlimizdagi chilgi uzum pishibdi. Dada, uzumimiz pishdi deyishdi. Akasi va opalari suyunchilar. Zo'rku, qani kichkina malikamga beringlarchi, dedim. Uni chaqirishadi. U bo'lsa bitta chinniga solingan ikki bosh chiligini ko'tarib kelib, menga ko'rsatadi. Dada, dadajon, sizga uzum olib qo'ydim, deydi intiqib. Men hali yemadim. Kelsangiz birga yeymiz. Mana bunisi menga, bunisi sizga. Tomog'imga bir nima tiqiladi. Ko'zlarim yoshlanadi. Bir nima deya olmayman. Qizim hayron bo'ladi. Dadajon, sizga nima bo'ldi? Nega yig'layapsiz? Sizni kim urishdi? Men ko'nglimdan o'tganlarini aytaman. Qizim, jonim, o'zimning kichkina malikam. Meni yana kim senchalik sevar ekan? Azizim, yana kim meni senchalik sog'inib kutar ekan bu dunyoda? Qayerdan olding buncha mehrni? Mushtdek juz senga qanday sig'adi buncha sinoat? Musht kichkina malikam. Kichkina malikam musulmon bu so'zlarimning bittasini ham tushunmay ko'zlarini pirpiratib turaveradi. O'zi bilganini aytadi. Dadajon, men sizni sog'inib ketdim. Mana bu ko'zim bilan ham sog'indim. Bunisi bilan ham. Qachon kelasiz? Qachon kelasiz?